целом настроение нормально? Ой, замечательно вообще. Такой праздник весенний, светлый. Везде вся природа обновилась. И с большими надеждами в будущее смотрим. Спасибо. Вам Очень спасибо было приятно. большое. Вкусного времени, к сожалению. Мы благодарим вас много-много раз за поддержку. Так и будет всегда. Вы должны в этом не сомневаться. Спасибо. Спасибо вам. А я вам успехов желаю. Xonadonni Egasi. Egasi shu odam. Ha, salomat bo'ling. Siz chiqing. Yo'q, men bu yerdaman. Hop, deyman. Men bu yoqqa o'tiraman. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz, salomatmisiz? Allohu akbar. Salomat bo'ling. Rahmat. Xurshid opa, siz a? Ha, yaxshimisiz, charchamayapsizmi, salomatmisiz? Tikuvchilik qilaman deganingizga yigitlar harakat qildik, endi tikuv mashinasi olib kelishga sizga, opa. Ikkita tikuv mashina, opa, xudo xohlasa. Yana kim bor bitta sherigingiz? Xo'jayiningiz keladi, bitta shogird olasiz, mahalladagi qizlardan bittasini olasiz. Tog'a, buyursin, iloyim, nima deydi, shu joylarda ham obod bo'lib, yaxshi to'ylar bo'lsin, to'ylarda ham kelaylik, xudo xohlasa, iloyim. Bolalar bu yog'iga ham xabar olib turishadi, nima yordam bo'lsa, qo'limizdan kelganicha yoninglardamiz.